Man eng zo'r kosmetolog, ona, qiz, xotin emasman. Manam sizlarga o'xshagan oddiy insonman, adashadigan, xato qiladigan, xatolarni ustida ishlaydigan, gunoh qiladigan, gunohlari uchun kechirim so'raydigan, запороть qilsa uzr so'raydigan oddiygina insonman. Man oldin ishonardim anu "красота спасет мир" ga, hozir yo'q, ishonmayman. Красота не спасет мир, только доброта спасет мир. Faqatgina mehr dunyoni saqlab qolishi mumkin. Yo'qolib ketayotgan качество lardan bittasi mehr oqibatli bo'lish, insoniylik yo'qolib ketyapti. Shuni biz mahkam ushlashimiz kerak. Bir birimiz bilan соревноваться qilmasdan просто yashaylik. Что, не вариант, что ли? Hammamiz zo'rmiz, hammamiz chiroylimiz, hammamiz aqllimiz. Aqlimizni ishlatsak, максимально добротой делиться qilaylik.